Hukumat karantin paytida uyda qolishimizni so'ramoqda. Ammo uyimiz buzib tashlangan. Qayerga boramiz? 19 may kuni Bibi Bashir va uning oilasiga tegishli Srinagardagi uy Hindiston xavfsizlik kuchlari va jangarilar tomonidan to'qnashuvlarda yer bilan yakson qilindi. Tong soat 4lar atrofida Hindiston xavfsizlik kuchlari eshigimizni tepa boshladi. Tashqariga qo'limizni ko'tarib chiqishni buyurdi. Tashqariga chiqdik. Keyinroq uyga qaytganimizda hamma narsa vayron bo'lganini ko'rdik. Erim bu uyni qiyinchilik bilan tiklagan edi. Biz juda kambag'almiz. Egnimizdagi kiyimizdan tashqari hech narsa qolmadi. Na topgan tutganlarimiz va na uyimiz. Ikki jangari o'limi bilan tugagan to'qnashuvlarda 19 ta uy vayron bo'lgan. Kashmirning Baxsala hududida bu kabi voqealar tez-tez ro'y beradi. 1990 yillardan beri shu usulda yuzlab uylar vayron qilingan. Hindiston va Pokiston bu mintaqani talashar ekan, jangari isyonkorlar 1989 yildan bot-bot Hindiston nazoratiga qarshi hujum qilishadi. Hindiston jangarilarni qo'llab-quvvatlamoqda deb Pokistonni ayblaydi. Pokiston esa bu ayblovlarni rad etib keladi. 2018 yilda shoir G'ulom Muhammadning uyi yonib kul bo'ldi. U 30 yillik mehnatining kuli ko'kka sovrilganini aytadi. U ayur guzgay. 3 yosh jangari uyimga yaqinlashib keldi va ichkariga kirdi. Tong soat 2larda qattiq portlash bo'ldi. Hamma narsaga o't ketdi. Biz uyga qaytganimizda hech narsa qolmagandi. BBC'ga rasmiy manbalarning aytishlaricha, xavfsizlik kuchlari uchun tinch aholining jonini saqlab qolish, jangarilarni yo'q qilish asosiy maqsadlardir. Ammo agar mulozimlar jangarilarga mahalliy aholi boshpana bergan deb ishonsa, unda buzilgan uylar uchun tovon to'lamaydi. G'ulom Muhammad qarindoshlar yordami bilan uyini tiklab oldi. Ammo u kuli ko'kka sovrilgan she'rlariga achinadi. Men yetib kelganim bilan javonni qidirdim. U yerda barcha adabiyotim saqlanardi. Qanday qilib javonda kitobu she'r qolsin? Bu mening eng katta afsusim. Bibi Bashir dunyo bo'ylab kashmirliklarning yordamidan umidvor. U va boshqalar hali ham tovon pulini olishgani yo'q. Biz mahalliy mulozimlarga bu borada murojaat qildik, ammo hamon javob olganimizcha yo'q. Shu yilning o'zida Hindiston nazorati ostida bo'lgan Kashmir hududida 48 ta uy vayron bo'lgani xabar qilingan.